Alaykum, assalomu alaykum. Hurmatli obunachilar, YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari, yana navbatdagi partiya qo'zlarimiz urg'ochi variantlaridan yana 5 dona yoshlaridan o'zim ko'paytirib olaman, o'zim shu qo'l bola qilib yoshlardan tarbiyalab olaman degan aka ukalarga mana soni 5 ta 7 oy 8 oy atrofida toza hisorisidan akalar, mana tinig'idan olib maza qilib ishqibozchilikka boqadigan akalar. Mana sog'liq ko'zini qarang, go'zalligini bularni, orqa oldilari, e'tiborlari hamma tomonlama inshaalloh odam maza qilib olib boqadigan qo'z sog'liqlar. Soni 5 ta 7 oy 8 oylar atrofida haqiqiy tiniqlardan akalar. Mana orqa oldi o'ta tiniq holatda go'zal akalar. Mana qarang ko'zini, yuzlarini qarang, sog'lomligi, yedishisi, boshqa tomonlariga umuman akalar o'ylanmaysizlar, aloqa chiqaverasizlar. Xo'p, bularda akalar bo'ladigan joyi narxi hammani qiziqtiradigani, narxi bir joyga 4,5 million 5 million so'm narxi yo'q. 4 million 200 ming so'mdan vodiy bo'ylab Toshkentgacha yetib boradi. Qo'ylarimiz akalar xudo xohlasa sog'lom, yosh, bemalol olib qo'y qilib olsalaring bo'laveradigan holatda. Soni 5 ta 7-8 oylik 4 million 200 ming so'mdan akalar xudo xohlasa ketdi, aloqa chiqaverasizlar.